get into it. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin vefatlerden gelip azan açını tohtatken Bilal'dir. Muhabbat bu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin vefatlerden gelip Medine'de yaşamayıp bunu terk etken Bilal'dir. Muhabbat bu. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin qabrlərin uzaq vaxt ziyarət qılməgəni üçün düşüdə Peyğəmbər Əleyhissalamını görgən və bu qanday cəfa buldu ey Bilal deyən sözlərini eşitib uyğan gec yığılıb Peyğəmbər ziyarətlər keçinəgən Bilaldir. Muhabbət bu. Tündə Mədinəgə gəlib Hasan və Hüseyin radiyallahu anhumalarını izləb tapıb ulardan bomdat azonga izn so'ragan Bilaldir. O'shanda azonni eshitgan Madina yig'idan larzaga kelgandi. Madina mana shunday hayajonli onlarga hech qachon guvoh bo'lmadi. Muhabbat bu. Shundagi qo'shinga Umar radhiyallohu anhu azon aytib berishni so'ragan va ashhadu anna Muhammadur rasulullohga kelganda to'xtab qolib yig'lagan va qo'shinni ham yig'latgan Bilaldir. Eng qattiq va eng ko'p yig'lagan Umar edi. Muhabbat bu. O'lim to'shagida yotganda ertaga sevganim Muhammad va ashobiga yetishaman degan Bilaldir. Muhabbat bu. Ushbu satrlarni tinglaganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Bilaldek sevib, uningdek to'lg'anib, ko'zlari jiqqa-jiqqa yoshga to'lgan sizdir. Muhabbat bu. Umarlar farq qilgan va Bilallar yashagan Shom diyoridagi hozirgi musibatlardan ezilgan va Xudoga yolvorib duolar qilgan sizdir. Allohim, bizni ota-onamizni, ahlimizni, seni yo'lingda sevganlarimizni, bizni sening yo'lingda sevganlarni, seni soyingdan boshqa soya yo'q kunda, arishning soyasida jamlagin, umarlar va bilollar qadami yetgan shomga o'zing tinchlik, nusrat va yordam bergin.